Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Ushbu videoda Jizzax Politexnika instituti o'zbek tili adabiyoti kafedrasi o'qituvchisi Haydarova tomonidan tayyorlangan fan davlat tilida ish yuritish. Demak, ushbu fanimiz doirasida biz bugun ko'rib chiqadigan mavzumiz ma'lumot, axborot hujjatlari, bildirishnoma, vasiyatnoma, dalolatnomalar. Demak, biz ushbu mavzu doirasida ushbu hujjatlarning nima ekanligi haqida, qachon yuritilishi va qay holatda zaruriyat bo'lishi mumkinligi haqida tushunchaga ega bo'lamiz. Bildirishnoma muayyan muassasa rahbariga xizmat faoliyati bilan aloqador muhim masalalar yuzasidan yoki yuqori idora mansabdor shaxsga biror bir voqea yoki hodisa haqida xabar berish zarurati tug'ilganda taqdim etiladigan mufassal yozma axborot hujjati hisoblanadi. Kimga yo'llanayotganligiga qarab bildirishnomalar ikki xil, ichki va tashqi turlarga ajraladi. Ichki bildirishnoma rahbar yoki bo'lim mudiri nomiga yoziladi. Tashqi bildirishnoma, ya'ni rahbar tomonidan yuqori idoraga yoki mansabdor shaxsga yoziladigan bildirishnomalar aytiladi. Bildirishnoma tashabbus, axborot va hisobot xususiyatiga ega. Keyingi o'rinda biz vasiyatnoma nima ekanligini ko'rib chiqamiz. Vasiyatnoma bir shaxsning, ya'ni vasiyat qiluvchining u vafot qilgan taqdirda o'ziga qarashli bo'lgan mol-mulkni tasarruf etish bo'yicha xohish irodasi bayon qilingan hujjat hisoblanadi. Vasiyatnoma bo'yicha har qanday shaxs, jumladan qonunda belgilangan merosxo'rlar doirasiga kirmaydigan shaxslar ham, shuningdek davlat, jamoat kooperativ tashkilotlari merosxo'r bo'lish huquqiga ega. Vasiyat qiluvchi o'z mol-mulkini bir yoki bir necha merosxo'rga, shu bilan birga yuridik shaxslarga, davlatga yoki fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish idoralariga vasiyat qilish huquqiga ega. Vasiyat qiluvchi yoki meros qoldiruvchi vasiyatnoma tuzilgandan keyin uni istagan paytda bekor qilish va o'zgartirish borasida erkin bo'lib, bunda u bekor qilish yoki o'zgartirish sabablarini ko'rsatishga majbur emas. O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 1124-1133 moddalarida vasiyatnoma, uning shakli va yozilish uslubi, turlari, uni bekor qilish va o'zgartirish, vasiyatnoma bilan bog'liq boshqa holatlar batafsil ko'rsatib berilgan. Vasiyatnoma odatda yozilgan joyi va vaqti ko'rsatilgan holda yozma shaklda tuziladi. Quyidagi vasiyatnomalar yozma shaklda tuzilgan hisoblanadi. Notarial tasdiqlangan vasiyatnomalar, notarial tasdiqlangan vasiyatnomalarga tenglashtirilgan vasiyatnomalar. Vasiyat qiluvchi istalgan vaqtda o'z vasiyatnomasini to'laligicha bekor qilishga yoki unda mavjud bo'lgan ayrim vasiyat farmoyishlarini yangi vasiyatnoma tuzish orqali bekor qilish, o'zgartirish yoki to'ldirishga haqli. Endigi o'rinda biz dalolatnoma qanday hujjat ekanligini ko'rib chiqamiz. Dalolatnoma muassasa yoki ayrim shaxslar faoliyati bilan bog'liq biror bir bo'lib o'tgan voqea hodisa ish harakatini yoki mavjud holatni tasdiqlash, unga guvohlik berish maqsadida bir necha kishi tomonidan tuzilgan hujjat hisoblanadi. Dalolatnoma tuzishda xilma-xil maqsadlar ko'zlanadi, lekin uni tuzishdan asosiy maqsad sodir bo'lgan voqea hodisalarni yoki mavjud holatni qonuniy huquqiy jihatdan isbotlash yoki tasdiqlashdir. Bir qancha holatlarda dalolatnoma tuzish maxsus huquqiy me'yorlar bilan qat'iy belgilangan hisoblanadi. Dalolatnomalar tegishli taftish o'tkazishdan keyin rahbarlik almashinayotganda moddiy boyliklarni bir xususiy yoki yuridik shaxsdan ikkinchisiga o'tkazishda, qurib tugallangan inshootlarni qabul qilishdan oldin va keyin mashina va uskunalarning yangi nusxalarini sinovdan o'tkazish chog'ida, qimmatbaho buyumlarni hisobdan o'tkazish yoki hisobdan chiqarishda, tovarlarni miqdor va sifat bo'yicha qabul qilib olishda, baxtsiz hodisalar yoki tabiiy ofatlar oqibatlarini tekshirishda,
sud tergov ishlari va tibbiyot sohasida xodimlarning moddiy yashash sharoitlarini o'rganishda va boshqa holatlarda tuziladi. Dalolatnomaning quyidagi zaruriy qismlari mavjud. Jumladan, idora, muassasa va tarkibiy bo'linma nomi, tuzilgan sanasi va joyi, tartib raqami va tasdiq belgisi, matn sarlavhasi, hujjat turi nomi, ya'ni uning dalolatnoma ekanligi, hujjatni tuzish uchun asos, ya'ni muassasa rahbarining buyrug'i, idoraning qarori yoki ko'rsatmasi kabilar. Komissiya tarkibi, ishtirok etuvchilar, ya'ni guvohlar, dalolatnoma matni, agar mavjud bo'lsa ilovalar va har bir ilovaning necha betligi ko'rsatilgan holatda berilishi, tuzilgan va ishtirok etganlarning imzolari, ijro haqidagi belgi. Har bir dalolatnomaning ushbu zaruriy tarkibiy qismlari qatoriga ayrim hollarda boshqa ma'lumotlarni ham qo'shib qo'yish mumkin bo'ladi. Jumladan, ishni qabul qilish, topshirish chog'ida tuziladigan dalolatnomalarda xodimlar tomonidan topshirilayotgan qimmatbaho buyumlar, hujjatlar sanab o'tiladi. Topshirish vaqtidagi ish ahvoliga baho beriladi. Bajarilmagan ishlar qayd etiladi va hokazo. Dalolatnoma matni murakkab tuzilishga ega bo'lib, kirish va ta'kid qismlaridan tashkil topadi. Kirish qismi quyidagi tartibga ega. Asos, tuzildi, ishtirok etganlar kabi qismlardan iborat. Bu qismlarning o'z vazifasi va mohiyati mavjud. Dalolatnomaning ta'kid qismida komissiya tomonidan amalga oshirilgan ishlarning maqsad va vazifalari, mohiyat va xususiyatlari bayon etiladi. Ishni amalga oshirishga asos bo'lgan hujjatlar ko'rsatib o'tiladi. Aniqlangan holatlar qayd etiladi. Zaruriy hollarda dalolatnomaning ta'kid qismida aniqlangan holatlar yuzasidan xulosalar va takliflar qilinadi. Dalolatnoma matni so'ngida uning nechta nusxadaligi ko'rsatiladi. Dalolatnoma odatda 3 nusxada tuzilib, birinchisi yuqori idoraga, ikkinchi nusxasi muassasa rahbariga yuboriladi. Uchinchisi esa hujjatlar yig'ma jildiga solib qo'yish uchun topshiriladi. Dalolatnoma oddiy bichimdagi varaqda yoki umumiy bosma ish qog'ozida rasmiylashtirilishi mumkin. U oddiy varaqda tuzilganda to'rt burchak muhrni qo'llash maqsadga muvofiq. Chunki bir qancha doimiy zaruriy qismlar shu muhrda aks etishi mumkin. Dalolatnoma oxiriga komissiya raisi va a'zolari tomonidan imzo qo'yiladi. Demak, bugun biz siz bilan asosiy hujjatlar, dalolatnoma, vasiyatnoma va bildirishnoma haqida tushunchaga ega bo'ldik. E'tiboringiz uchun rahmat.